Xitoy Uyg'urlarning qorosi oldiga kamera o'rnatishga boshladi. Sharqiy Turkistonning Yangisar nahiyasida bexatarlik kuzatish kamerasi ko'cha do'qmushlariga o'rinlashtirilgandan sirt bir qism yezlarda dastlabki qadamda qamoq jazosi berilgan yoki tarbiyalashga elib ketilgan kishilarning qorosining oldiga kuzatish kamerasi qo'yilib bo'lgan. Ya'ni mazkur nahiyaga qarashli Sitil yezisining har qaysi kentlaridagi har bir oilaning ishq oldiga o'rinlashtirilishga boshlaganligi ma'lum bo'lgan. Uyg'urlarning dard ahvoli BDT'da anlatılmakta. Dünya Uyghur Qurultayı rahbarlari BDT 36. növbətlik kishilik huquq kengashi yig'inida Uyg'urlar masalasini atrofli anglatdi. Yig'indan keyin Dolqin Aysa apandi BDTning g'oyi qilib etilganlar masalasiga mas'ul xodimlari bilan ayrim uchrashib, 2009-yildagi 5-iyul Urumchi voqeasidan buyon izdiraksiz g'oyib bo'lgan Uyg'urlar masalasini anglatgan. U yana Tailand, Kamboja qatorliq ellardan Xitoyga qaytarilgandan keyin izdiraksiz yo'qolib ketgan Uyg'urlar masalasini tilga olgan. U yana 20-sentabr kuni chaqiriladigan BDTning umumiy yig'inida Misrda tutqun qilingan va Turkiyada panohlanib turayotgan Uyg'urlar masalasini nuqtaliq o'ttirga qo'ydi ekan. Xitoy turmasidagi 210 kun. Xitoyning Shinjin shahridagi ma'lum turmaga 6 oy qamalib, 80 kvadratlik kamerada 40 necha mahbus bilan 7 oylik azobli kunlarni o'tkazib, ozodlikka chiqqan Hamza O'zyol ismli turk Xitoy turmasidagi ichinishli kunlari tasvirlangan Xitoy turmasidagi 210 kun temada bir parcha kitob yozgan. Hamza O'zyol mazkur kitobida Xitoy turmasida insoniy qadr-qimmatga uyg'un kelmaydigan o'rinlarga qamalib, Xitoy saqchilarining har xil insoniy qimmatga yot bo'lgan muomalalarga yo'liqqanligini pash qilgan. Hindiston, Nepal va Butanda faoliyat qilayotgan Xitoy jasuslarga qarshi tadbir qo'llanmoqda. Hindiston taraf Xitoy bilan Pokiston jasuslariga qarshi axborot egilash uchun 650 kishilik sapolliq mashq qilgan xizmatchilardan tashkillangan istixborot organi ta'sis qilganligi. Bu organ maxsus Xitoy bilan Pokiston jasuslarining ahvoli haqida axborot to'playdiganligini oshkorlagan. Xabarda Nepal, Bhutan chegara rayonlarining tog'li qo'yiq o'rmonlar bilan qoplanganligi, jo'grafiyalik o'rnining murakkab bo'lganligi sabablaridan har turli jinoyat shoykirlarining erkin harakat qilishiga qulaylik ekanligi. Shu sababdan bu rayonlarda chegara atlab bo'lginchilik qiladigan harakatlar ko'payib, rayonning muqimsizligiga og'ir darajada ta'sir ko'rsatayotganligi bayon qilingan.